Assalomu alaykum, siz bilan jurnalist News Sport informatsion xabarlari. Bugungi dasturimizda Mourinho Betis Yevropa Ligasi favoritlaridan, ammo tez orada turnirga Yevropa Chempionlar Ligasining omadsiz akulalari qo'shiladi. Jose Mourinho Chempionlar Ligasidan Yevropa Ligasiga tushib ketadigan klublarga ta'rif berdi. Roma Yevropa Ligasining 4-chi turida Betis bilan durang o'ynadi. O'yindan keyingi matbuot anjumanida portugaliyalik mutaxassisdan ispan jamoasi turnirda imkoniyatlari haqida so'rashdi. Betizni da'vogarlardan biri sifatida ko'raman, ammo tez orada Chempionlar Ligasining omadsiz akulalari Yevropa Ligasiga qo'shilib, jiddiy zarbalar berishadi. Ular kelishadi, bu haqiqat. Turnir Yevropa Chempionlar Ligasi omadsizlari bilan qiziqarli bo'ladi, deya Mourinho so'zlarini keltiradi Eurosport. Ma'lumot uchun, guruh bosqichi yakuniga 2 tur qolganida Roma 4 ochko bilan 3-chi o'rinda bormoqda. Betis 10 ochko bilan play-off bosqichiga chiqib bo'ldi. Shuningdek, guruhda Ludogorets 7 ochko bilan 2-chi o'rinda va Xik 1 ochko bilan so'nggi pog'onada bormoqda.